أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला का Allah Ta'ala oz fazl marhamat bilan bizga Hazrat Masih Maud alayhi salam ne tan olishga imkoniyat berib katta muruvvat ko'rsatdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizning mahdimiz deb aytgan u zot sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quliga iymon keltirishga kuch-quvvat ato etdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizning deb aytganlari Hazrat Masih Maud alayhissalom va Imom Mahdi alayhissalomga ato etgan yaqinlik maqomidir. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'z adabiyotlarida bir tomondan islomning eng yaxshi din ekani haqida aytib berganlar. Ikkinchi tomondan e'tiroz bildiruvchilarga e'tirozlarini qaytarib isbotlab berdilarki, Alloh taolaga haqiqiy yaqinlik ato etguvchi, gunohlardan saqlaguvchi biron bir din mavjud bo'lsa, u albatta faqat islomdir. Bundan tashqari, u zot alayhissalom o'z jamoat a'zolarini tarbiyalash uchun ham ko'p nutqlar, kitoblar va davralarda ko'p nasihat qilganlar. Bu nasihatlar biz uchun har bir qadamda rahnamo hamda hidoyat berguvchidir. U zot alayhissalom o'zlariga ergashganlarga nihoyatda g'am qayg'u bilan bayt haqqini ado etishga hamda haqiqiy mo'min bo'lishga rahnamolik qildilar. U zot alayhissalomning mazkur nasihatlarini doimo nazarda tutishimiz lozim. Ana shu narsa ruhoniy jihatdan ham bizni tarbiyalashga sababchidir. Ana shu narsa orqali biz din idrokini ham hosil qila olamiz. Ana shu narsa orqali biz Alloh taolaga yaqin bo'lish yo'llarini ham izlay olamiz. Ana shu narsa orqali biz Qur'oni Karimning teran mazmun va ma'nolariga ham yeta olamiz. Ana shu narsa orqali biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam maqom martabalarini tanib olamiz. Ana shu narsa orqali biz o'z e'tiqodiy ahvolimizni ham tuzata olamiz. Ana shu orqali biz o'z amaliy holatlarimizni ham yaxshilay olamiz. Agar biz bu xazinaning borligida ham undan foydalanmasak, bu katta baxtsizlik bo'ladi. Hazrat Masih Maud alayhissalomning o so'zlarida
qanchalik ilohiy kuch quvvat mavjud bo'lsa, boshqaning so'zlarida unchalik bo'la olmaydi. Nega ham bo'lsin? Zero u Alloh taolo tomonidan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning quliligida islomni qayta tiklash uchun va Alloh taolaga yaqinlashtirish uchun bu davrda yuborilgan imomdir. Demak, Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilishga iddao qilguvchilarning burchi shuki, u zot alayhissalomning so'zlarini o'qisinlar, eshitsinlar va ularga amal qilishga harakat qilsinlar. O'z ahvollarini Hazrat Masih Maud alayhissalom bizdan kutgan me'yorga ko'tarishga harakat qilsinlar. Hozir men biroz u zot alayhissalomning iqtiboslarini taqdim etaman. Bu iqtiboslar hayotimiz uchun dasturul amal hamda u zot alayhissalom bizning oldimizga qo'ygan maqsaddir. U zot alayhissalom bir Ahmadiy qaysi me'yorda bo'lishi kerak, u qanday bo'lishi kerak deya nasihat qilganlar. Bugungi moddiy dunyoda bu narsalarning ahamiyati yanada ko'payib ketadi. Holbuki bizdan ba'zilarimizning qiziqishlari ham dunyo tomon og'ib ketgan. Dinga unchalik e'tibor qaratilmaydi. E'tiqodiy jihatdan biz o'zimizni Ahmadiy musulmon deb ataymiz. Biroq bizda ham amaliy nuqsonlar ko'proq paydo bo'lmoqda. U zot alayhissalomning iqtiboslari asosida har bir kishi biz qayerda turibmiz, biz qanday bo'lishimiz lozim deya o'zini tekshira oladi. Taqvo nima? Uning me'yori qanaqa bo'lishi kerak? Ezgulik nima? Ezgulikning me'yori qanaqa bo'lishi kerak? Va mas'uliyatlarimiz qanaqa? Bu haqda Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: Alloh taolo rozi bo'ladigan haqiqiy taqvoga erishish uchun Alloh taolo qayta deydi: Ya ayyuhallazina amanuttaqulloh, ay iymon keltirganlar, Allohning taqvosini ixtiyor etinglar. Yana deydi: Innalloha ma'allazina taqaw vallazina hum muhsinun. Alloh taolo taqvo ixtiyor qiluvchilarga yordam beradi hamda ularning himoyachisi bo'ladi. Yomonliklardan saqlanish taqvo deb ataladi. Muhsinun degani faqat yomonliklardangina saqlanguvchi emas, balki ezguliklar qilguvchi kishilardir. Alloh taolo yana deydi: Lillazina ahsanul husna, ya'ni ular ezgu ishlarni nihoyatda go'zal uslubda bajarishadi. Hazrat Masih Maud alayhissalom davom etib deydilar: Innalloha ma'allazina taqaw vallazina hum muhsinun degan vahiy menga qayta nozil bo'lgan. Shuncha ko'p marotaba menga nozil bo'lganki, men uni sanay olmayman. Alloh taolo yaxshi biladi, ehtimol 2000 marta nozil bo'lgandir. Bundan maqsad muddao shu, ta jamoat bilib olsinki, biz jamoatga qo'shilib oldik deb faxrlanmaslik kerak. Yoki ular faqat og'zaki iymondan rozi bo'lib qolmasinlar. Alloh taolaning yordami va nusrati haqiqiy taqvo hamda ezguliklar u bilan birga bo'lgandagina topiladi. U zot alayhissalom yana deydilar: Biror kishi men zino qilmayman, birovni o'ldirmaganman, o'g'rilik qilmaganman deb xursand bo'lib faxrlanishga arzimaydi. Yomon ishlardan saqlanish fazilat emas. Dar haqiqat u ishlarni qilguvchi kishi biladi, agar u o'g'rilik qilsa, ushlanib qonun bo'yicha qamaladi yoki jazolanadi. Alloh taolo nazdida faqat
yomon ishlardan saqlanishgina islom emas. Aksincha, yomonliklarni tark etib, ezgu ishlarni qilmaguncha u ruhoniy hayotda tirik qola olmaydi. Ezguliklar ozuqa sifatidadir. Biror kishi ozuqasiz yashay olmaganidek, u ham ezguliklarni qilmaguncha hech narsa emas. Yomonliklarni tark etib, ezguliklarni bajarganda ruhoniy hayot ato etiladi. Ba'zi yomonliklar inson hayotiga ta'sir o'tkazayotgan bo'ladi va inson esa uni sezmay turgan bo'ladi. Biroq bir vaqt kelganda o'sha yomonliklar bois Alloh taolaning so'rog'iga tutiladi. Bu haqda u zot alayhissalom deydilar: ba'zi gunohlar yirik bo'ladi. Masalan, yolg'on gapirish, zino qilish, xiyonat qilish, yolg'on guvohlik berish, odamlarning haq-huquqlarini toptash va shirk keltirish va hokazo. Biroq ba'zi gunohlar shunday kichik bo'ladiki, inson ularga mubtalo bo'ladi, ammo tushunmaydi. Noqironlikdan keksalikka o'tib ketadi, biroq gunoh qilayotganini bilmay qoladi. U zot alayhissalom bunga misol keltirib shunday deydilar: masalan, odamlar shikva shikoyatga odatlangan bo'ladilar. Arzimas gaplar bois o'z noroziligini izhor etish, bu yoqdagi gaplarni u yoqqa aytib qo'yish va hokazolarni odamlar bir arzimagan ish deb tushunishadi. Vaholanki Qur'oni Karim buni juda katta deb aytgan. Ana shu kichkina shikoyatlar oxir oqibat g'iybatga aylanadi. Shuning uchun Qur'oni Karim buni katta narsa deb aytgan. Chunonchi Qur'oni Karim shunday deydi: Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayta. Ya'ni Alloh taolo o'z birodarini haqorat qiladigan yoki haqorat so'zlarni tilga keltiradigan kishidan norozi bo'ladi. Alloh taolo deydi: sizlar o'z o'lgan birodaringiz go'shtini yeyishni yoqtirasizlarmi? U zot alayhissalom deydilar: inson o'z birodarini haqoratlaydigan so'zlarni tilga olmasin, undan Alloh taolo norozi bo'ladi yoki unga ziyon yetkazadigan ishlar qilmasin. Zero ba'zida bu gaplar orqali birovga ziyon ham yetkaziladi, yana shik va shikoyatlar ham boshlanadi. Bir-biriga nisbatan badgumonlik qilina boshlanadi, g'iybatlar boshlanadi. Shunda inson shunday ahvolga yetadiki, u boshqasiga ziyon yetkazishga ham harakat qiladi. U zot alayhissalom deydilar: biror birodariga nisbatan uning johil va nodon ekanligini isbotlaydigan gaplarni gapirish yoki uning odati haqida yashirincha oriyatsizlik yoki dushmanlik paydo bo'lsa, uning barchasi yomon ishdir. Shuningdek, baxillik va jahl bular ham yomon ishlardir. Demak, Alloh taolaning farmoniga muvofiq eng birinchi bosqich shuki, inson bundan saqlansin va har qanday gunohlardan, xoh u ko'zlarga tegishli bo'lsin, quloqlarga tegishli bo'lsin, qo'llarga aloqador bo'lsin yoki oyoqlarga aloqador bo'lsin, undan saqlansin. Ko'zlardan, quloqlardan, qo'llardan yoki oyoqlardan hech qanday xato yuz bermasin. Tananing har bir a'zosi gunohdan saqlansin. Zero Alloh taolo deydi: "Vala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Sizlar bilmagan narsaga istar istamas ergashmanglar. Zero quloq, ko'z, yurak va har bir a'zodan so'raladi. Inson o'lgandan so'ng Alloh taolo huzuriga borganda har bir a'zo so'roq tutiladi. U zot alayhissalom deydilar: ko'pgina yomonliklar faqat gumonlik natijasida yuz beradi. Birov haqida biror gapni eshitganda
surishtirmay unga ishonish yomon narsadir. Qat'iy bilim va ishonch bo'lmagan gapga qalbdan joy bermanglar. Bu tamoyil badgumonlikni uzoqlashtirish uchundir. Ya'ni qachongacha u kishi ko'rib bilib olmasa, ko'nglidan joy bermasin, na shunday gapni tilga olsin. Bu nihoyatda puxta hamda qat'iy narsadir. Ko'pincha inson faqat til bois so'roqqa tutiladi. Demak, badgumonlik barham topsa, jamiyatimizdan 50% fitna fasodlar hamda noroziliklar uzoqlashadi va birdamlik paydo bo'ladi. U zot alayhissalom deydilar: bu narsa dunyoda ham kuzatiladi. Ko'pincha kishilar faqat til sabab so'roqqa tutiladi. Ular ko'p nadomat chekib, ziyonga uchraydi. Eshitib biror narsani aytib qo'yishadi, keyin uni isbotlay olishmaydi va gaplari rost chiqmaganda sharmanda bo'lishadi. Shuning uchun yaxshisi shuki, badgumonlik qilmanglar. Boshqalarga nisbatan yaxshi mulohaza qilinglar yoki biror kishi haqida gap eshitganingizda aniqlab olinglar. Inson zaifdir. Ba'zi o'ylar qalbida paydo bo'ladi. Biroq ularga amal qilmasa, Alloh taolo kechirib qo'yadi. Balki kishi unga amal qilgani bois so'roqqa tutiladi. U zot alayhissalom Alloh taolaning so'roqqa tutishi haqida bayon etib shunday deydilar: qalbda paydo bo'ladigan qandaydir o'y yoki fikr natijasida inson so'roqqa tutilmaydi. Masalan, birovning qalbida falon mol davlat menga topilsin degan o'y paydo bo'lsa, u ochko'zlikning bir turidir. Biroq shunchalik o'y qalbda tug'ilishi bilan inson so'roqqa tutilmaydi. Ammo inson o'yni qalbga joylagandan so'ng u qandaydir mol davlatni olish uchun qat'iy hiylalarni ishlatishi noto'g'ridir. Noto'g'ri yo'l bilan mol davlat topish noto'g'ridir. Agar insonda men to'laydigan soliq shuncha, agar men uni ozroq to'lasam, ko'proq pul menda qoladi degan o'y tug'ilsa, hech narsa emas. Bundan Alloh taolo so'roqqa tutmaydi. Biroq agar bu o'yga amal qilib, soliq to'lashda o'g'rilik qilsa, soliq to'lamay hukumatga ziyon yetkazayotgan bo'lsa, unda albatta Alloh taolo so'roqqa tutadi. Agar rost gapirmay, chanda uchun o'z maoshini ozroq yozdirsa, unda Alloh taolo so'roqqa tutadi. Ko'pgina kishilarni kuzatganmiz, ularning misollari uchraydi. Shunday qilgan kishilarning maoshi ham borgan sayin ozayib ketaveradi. Ularning maoshi Alloh taolo huzurida qurbonlik qilish uchun yoki hukumat haqqini ado etish uchun bildirgan maosh darajasiga tushadi. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: shunda u so'roqqa tutiladi. Qisqasi, qalbda mustahkam iroda paydo bo'lganda uni amalga oshirish uchun har qanday hiyla nayranglarni ishlatishadi. Dunyoparast kishilarda ham biznes yoki boshqa sohalarda biron narsaga erishish uchun noto'g'ri o'y qalbda paydo bo'lganda ular uni amalga oshira va rejalar tuza boshlashadi hamda turli xil loyihalarni boshlaydilar. Demak, gunohlarning bu turi shundayki, unga nihoyatda e'tiborsizlik bilan qaraladi va ular insonning halokatiga sababchi bo'ladi. Odamlar yirik gunohlardan ko'pincha ehtiyot bo'lishadi. U zot alayhissalom yana deydilar: shunday ko'p kishilar bo'lsa kerak, ular hech qon to'kmaganlar, hech kimni o'ldirmaganlar, qaroqchilik yoki o'g'rilik qilmaganlar, bu turdagi katta gunohlarni qilmaganlar. Biroq shunday savol tug'iladiki, shikva shikoyat qilmaganlar, g'iybat qilmaganlar, badgumonlik qilmaganlar, o'z birodarini haqoratlab, unga aziyat yetkazmaganlar, birovning nafsoniyatiga tegmaganlar, yolg'on gapirmagan kishilar soni qancha? Endi yolg'onga qarasak, u ham yirik turlarga bo'linadi. Alloh taolo musulmonlarga mo'min kichik yolg'on ham gapirmasligi lozim, uning har bir gapi rostgo'ylikka asoslanishi kerak deya marhamat qilgan.
qalblarda paydo bo'lgan yomon o'ylarda mustahkam turmagan va u o'ylar bo'yicha amal qilmaganlar soni qancha. Shubhasiz men ayta olamanki, birovga aziyat yetkazmagan, birov haqida shikoyat qilmagan, badgumonlik qilmagan, yolg'on gapirmagan va qalbida yomon o'ylarni keltirmagan kishilar soni nihoyatda oz bo'lsa kerak. U zot alayhissalom davom etib deydilar: bu gaplarni inobatga oladigan va Alloh taoladan qo'rqadiganlar soni nihoyatda oz bo'lsa kerak. Agar ular bu ishlarni qilmasalar, bunga sabab Alloh taolaning qo'rquvi emas. Aks holda shunday ko'p kishilarni uchratasizki, ular yolg'on gapirishadi. Doimo ularning davralarida boshqalar haqida shikva shikoyatlar qilinadi. Ular turli yo'llar orqali o'zlarining kuchsiz va zaif birodarlariga aziyat yetkazishadi. Sizlar o'z davralaringizni kuzatinglar. Birga o'tirib odamlarni yomonlashadi, ularni masxara qilishadi, mayda-mayda gaplarni ovoza qilib, ularning ustidan kulishadi. Shu sababdan so'ngra noroziliklar ham yuzaga keladi. Demak, bir mo'minning ezguliklari me'yori ana shunday bo'lishi kerak. Mo'min kishi undan qutiladigan barcha narsalardan saqlanishi lozim. U zot alayhissalom yana deydilar: Alloh taolo deydi, birinchi bosqich shuki, inson taqvodor bo'lsin. Men hozir nojo'ya ishlarning tafsilotlarini aytib bera olmayman. Qur'oni Karimda boshdan oxirigacha man etilgan va qilishi joiz bo'lgan ahkomlar batafsil mavjud. Buning barchasi Qur'oni Karimda ochiqroq bayon etilgan. Bir mo'min kishi Qur'oni Karimni o'qib tushunishi lozim. Yana Qur'oni Karimda turli ahkomlarning yuzlab turlari bayon qilingan. Men xulosa qilib aytamanki, Alloh taolaga yerda fitna fasod qilishlaringiz hech ham yoqmaydi. Alloh taolo dunyoda birdamlikni o'rnatmoqchi. Biroq kimda kim o'z birodariga aziyat yetkazib, zulm hamda xoinlik qilsa, u birdamlikka dushmandir. Bu o'ylar qalbdan chiqmaguncha haqiqiy birdamlik o'rnatilmaydi. Shuning uchun bu bosqichni birinchi o'ringa qo'ygan. Bir jamoat bo'lishda ana shu baraka borki, yaxlitlik paydo bo'lib, birdamlik paydo bo'lsin. Masih Maud va Imom Mahdiyning kelish maqsadi shu ediki, u musulmonlarni bir qul ostida jamlab, yagona ummatga aylantirsin. U zot alayhissalom yana davom etib deydilar: bu narsa ham umuman kuzatilganki, kishilarning ko'pchiligi davralarda o'tirganda shunday gaplarni eshitib qalblari ta'sirlanadi va uni yaxshi deb bilishadi. Ya'ni xayrli ishlar to'g'risida gaplar eshitganda yoki xutbalarni eshitganda qalblar ta'sirlanadi. Bu ta'sirlanish to'g'risida ko'p kishilar menga ham yozib jo'natishadi. Biroq bu davradan uzoqlashganda va o'z do'st birodarlari bilan uchrashganda ular eski holatga tushishadi. Eshitgan gaplarni birdaniga unutib yuborishadi. Ya'ni ular eshitib kelgan narsalarni esdan chiqarib qo'yishadi. Shuning uchun men aytamanki, bu gaplarni biz takrorlab turishimiz lozim, toki esdan chiqishdan oldin ular mustahkam joylanib olsin. U zot alayhissalom deydilar: ular oldingi ahvolga tushishadi. Bundan ehtiyot bo'lish lozim. Qaysi davra yoki majlislarda shunday gaplar bo'lsa, ulardan uzoqlashish kerak. Yana shu narsani esda tutish kerakki, barcha yomon gaplarning qismlaridan xabardor bo'lish lozim. Zero biror narsani olish uchun bilim ham eng birinchi o'rinda lozimdir. Ya'ni agar bir kishi biror narsani xohlayotgan bo'lsa yoki uni talab qilayotgan bo'lsa, uning uchun shart shuki, mazkur narsaning yaxshi ya yomonligi haqida bilim ham bo'lsin. Agar u yomon narsa bo'lsa, uni tark etib yuborsin.
agar yaxshi narsa bo'lsa uni olib qo'ysin. U zot alayhissalom yana davom etib deydilar: biror narsa haqida bilim bo'lmagunga qadar uni qanday ola olamiz? Qur'on qayta-qayta bu narsalarning tafsilotlarini aytib bergan. Demak, Qur'onni qayta-qayta o'qinglar. Qur'onni qayta-qayta o'qinglar. Sizlar yomon ishlarning ro'yxatini yozib olishingiz kerak. So'ngra Alloh taolaning fazl marhamati hamda yordami bilan bu yomonliklardan saqlanishga harakat qilinglar. Yomonliklardan saqlanish taqvoning birinchi bosqichidir. Sizlar bunga intilganlaringizda Alloh taolo sizlarga saqlanish uchun kuch-quvvat ato etadi. Sizlarga kafuriy ichimlik beriladi. Undan gunoh hissiyotlaringiz sovib ketadi. Kafur to'g'risida tabiblar deydilarki, bu hissiyotlarni sovutish uchun ishlatiladi. Dorilarga ham qo'shiladi. U zot alayhissalom bu yerda uni ruhoniy kasalliklar uchun misol qilganlar. Ya'ni sizlar yomonliklardan saqlanganingizda bu narsa sizlar uchun kafuriy ichimlikka aylanadi. Shundan asta-sekinlik bilan gunohlar barham topadi va undan keyin faqat ezgu amallar qilinadi. Inson taqvodor bo'lmaguncha bu qadah unga berilmaydi. Na uning duo va ibodatlarida mustajoblik paydo bo'ladi. Ibodat va duolarni mustajob qildirish uchun asosiy narsa shuki, inson yomonliklardan tiyilib yaxshiliklarni bajarsin. Bu taqvodir. Duolarning mustajob bo'lishi uchun ham bu eng muhim narsadir. Zero Alloh taolo deydi: "Innama yataqabbalullohu minal muttaqin." Ya'ni Alloh taolo taqvodorlar ibodatini ijobat qiladi. Bu rostdirki, faqat taqvodorlarning namoz va ro'zalari qabul qilinadi. Ibodatlarning mustajob bo'lishi nima? Uning ma'nosi qanaqa? Buni izohlab, u zot alayhissalom shunday deydilar: namoz mustajob bo'lishining ma'nosi shuki, namozning ta'siri hamda barakotlari namozxon kishida mujassim bo'ladi. Bu barakot va ta'sirlar paydo bo'lmaguncha faqat quruq boshni urishdir. U zot alayhissalom yana deydilar: shunday namoz va ro'zaning qanaqa foydasi bor? Masjidda namoz o'qib va u yerning o'zida o'tirib biror boshqani shikva shikoyat yoki g'iybat qilib qo'yadi. Odamlar namozimiz qabul bo'ldimi yoki bo'lmadimi, bu haqda qanday bilsak bo'ladi deb so'rashadi. Buning belgisi shuki, namoz va ibodatlardan so'ng yirik va mayda yomonliklar bizdan uzoqlashmoqdami va ularga nisbatan nafrat paydo bo'lmoqdami? Bizda ezgu ishlarni qilishga ko'proq e'tibor paydo bo'lmoqdami? Biz rostgo'ylik tomon olg'a qadam tashlamoqdamizmi deb kuzatishimiz kerak. Agar shunday bo'lmasa, unda ma'nosi shuki, faqat quruq boshni urishdir. Ya'ni masjidda namoz o'qib, u yerning o'zida o'tirib shikva shikoyat, g'iybat va badgumonlik boshlandi. Omonatlarga xiyonat qilindi. Davralarning ham omonati bo'ladi. Mas'ullar o'zgacha bu narsaga e'tibor qaratsinlarki, jamoat davralari va majlislaridagi gaplarni o'z uydagilariga yoki aloqasi yo'q kishiga aytishning hojati yo'q. Buni taqiqlash kerak. Ko'pgina fitna fasodlar shuning uchun yuz beradiki, sir saqlanishi kerak bo'lgan gaplar tashqariga chiqib ketadi. Yoki kishilar qizg'ana boshlaydi, yoki birovning nafsoniyatiga tegishadi. Shuning uchun u zot alayhissalom deydilarki, agar shunday ayb kamchiliklarga mubtalo bo'lsangiz, unda namoz sizga qanaqa foyda yetkazdi? Ko'p yoshlar menga shaxsan biz ba'zi mas'ullar hamda oqsoqollarning munosabatlari sabab asta-sekinlik bilan birinchi jamoatdan uzoqlashdik, so'ngra masjiddan uzoqlashdik, keyin ibodatdan ham uzoqlashdik degan gaplarni yozishadi. Shunday kishilar so'ngra Alloh taoladan ham uzoqlashib ketadi.
Demak, bunday namozlar nafaqat namozxonlarga foyda yetkazmaydi, balki ba'zi kishilarga ziyon ham yetkazayotgan bo'ladi. Agar biz kelajak avlodlarimizni asrashimiz kerak bo'lsa, unda eng birinchi oqsoqollar hamda mas'ullar o'zlarida taqvoni paydo qilish kerak. Shuning uchun u zot alayhissalom deydilar: mo'min bo'lishni xohlaydigan kishi uchun eng birinchi bosqich va qiyin ish shuki, u yomon ishlardan saqlansin. Shuning o'zigina taqvodir. U zot alayhissalom yana bir joyda deydilar: yirik yomonliklardan saqlanishining nomi taqvo emas, balki u maydadan mayda yomonliklardan ham saqlanib tursin. Masalan, boshqalar masxara qilinayotgan, haqorat qilinayotgan yoki hazil qilinayotgan davralarda o'tirishi, Alloh taolo va uning payg'ambari iste'do qilinayotgan davrada o'tirishi yoki o'z birodarining or nomusiga tegayotgan majlisda o'tirishi, mayli ularning gapiga qo'shilmasa ham, Alloh taolo nazdida bu ham yomonlikdir. Ya'ni shunday majlislarda o'tirib, shunday kishilarning gaplarini eshitish ham Alloh taolo nazdida yomondir. Mayli u ularning gaplariga qo'shilmasa ham, biroq u nega ularning gaplarini eshitib o'tirdi? Bu ish yuraklarida kasalligi bor kishilarning ishidir. Zero ular qalblarida yomonlikni sezish hissi bo'lganda edi, ular nega shunday qilar edi? Nega shunday davralarda o'tirib shunday gaplarni eshitar edi? U zot alayhissalom yana deydilar: esda tutinglar, shunday gaplarni eshitguvchi kishi shunday ish qilguvchi kishi hisoblanadi. Kimlar shunday gaplarni gapirsa, ular ochiq oydin so'roqqa tutiladi hamda jazolanishadi. Zero ular bu gunohni qilganlar. Ammo kimlar sukut saqlab o'tirib turgan bo'lsalar, ular ham bu gunohdan ulush olishadi. Ya'ni ular ham gunohkor hisoblanishadi. Ular ham uning oqibatini ko'radilar. U zot alayhissalom deydilar: bu qismni nihoyatda e'tiborlik bilan esda tutinglar. Qur'oni Karimni qayta o'qib o'ylaninglar. Zero bunga Alloh taolo buyurgan. Shuning uchun bu yaxshilab esda tutiladigan narsadir. Demak, noto'g'ri gaplarni eshitib, sukut saqlaydiganlar, ular gaplarni eshitib faqat halovat olib eshitayotgan bo'ladilar. Ular ham Alloh taolo huzurida javobgardirlar. U zot alayhissalom yana shu narsani izohlab berdilar. Ya'ni bir mo'min kishi men yomonlik qilmadim deya xursand bo'lmasligi kerak. Bu narsa boshqa din hamda qavmlardagi oliyjanob kishilarda ham mavjud. Ularda ham ko'p kishilar borki, ular yomonliklar qilishmaydi. Chunonchi u zot alayhissalom deydilar: Hindular, Nasroniylar va boshqa qavmlarda shunday kishilar borki, ular ba'zi gunohlarni qilmaydilar. Masalan, ba'zi yolg'onlarni gapirmaydilar, birovning molini nohaq yemaydilar, qarzni o'zlashtirmay vaqtida qaytib beradilar. Jamiyatdagi muomala munosabatlarda ham toza bo'ladilar. Biroq Alloh taolo shunday deydi: faqat shunchalik narsalar bilan u rozi bo'lmaydi. Yomonliklardan saqlanish kerak. Yana uning muqobilasida ezgu ishlar qilish lozim. Usiz qutulish qiyin. Men yomonlik qilmayman deya faxrlanadigan kishi nodondir. Islom insonni faqat bu darajaga yetkazib qoldirib qo'ymay, ikkala jihatni amalga oshirishga undaydi. Ya'ni yomonliklarni butunlay tark etib qo'yinglar va ezguliklarni to'liq ixlos bilan bajaringlar. Bu ikkala narsa bo'lgunga qadar najot yo'q. U zot alayhissalom davom etib deydilar: men jamoatga yana ta'kidlab aytamanki, sizlar taqvo hamda pokizalik bo'yicha rivoyatlaninglar. Alloh taolo sizlar bilan birga bo'ladi.
इन्नल्लाह मअल्लज़ीना तक़व वल्लज़ीना हुम मुहसिनून। यानी अल्लाह ताला şübhasiz taqwa qilgan, ezgu amallar bajargan hamda muruvvat kursat guvchi kishilar bilan birgadir. Yana u zot alayhissalom deydilar: yaxshilab esda tutinglar, agar sizlar taqvodor bo'lmasangiz, unda Alloh taolo istaydigan yaxshilikdan ko'p ulushni olmaysiz. Alloh taolo eng birinchi sizlarni halok qiladi. Zira bir haqqoniylikni tan olgandan so'ng amalda uni inkor etasizlar. Ya'ni zamon imomini tan olib, biz boshqa musulmonlardan yaxshiroqmiz va ezgu amallar qilguvchimiz deya iddao qilasizlar. Biroq amalda agar taqvo bo'lmasa, unda sizlar inkor etayotgan bo'lasizlar. Biz bayt qilib oldik deb faqat shu narsaga suyanib faxrlanmanglar. To'liq taqvodor bo'lmaguningizcha hech qutulmaysizlar. Alloh taolo hech kimning qarindoshi emas. U hech kimga yon bosmaydi. Bizga muxolif kishilarni ham u yaratgan. Sizlar ham uning xilqatidansizlar. Faqat e'tiqodiy gap so'z, sizlar aytgan gaplar bilan amallaringiz bir xil bo'lmaguncha hech foyda bermaydi. Boshqa musulmonlar ham Alloh taolaning yagonaligiga, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xotamun nabiyyin ekanligiga, Qur'oni Karimning oxirgi shar'iy kitob ekanligiga e'tiqod qilishadi. Biz ham bu narsalarga e'tiqod qilamiz. Ammo faqat aytgan so'zlar va amalda qarama-qarshilik bor. Faqat e'tiqod hech yordam bermaydi. Haqiqiy narsa amaldir. Biz u uchun harakat qilishimiz kerak. Demak, islomni qabul qilish va ahmadiy bo'lish yetarli emas. O'zini Alloh taolo buyruqlariga muvofiqlashtirishimiz va Alloh taolo bizdan kutgan haqiqiy mo'min bo'lishimiz kerak. U zot alayhissalom yana deydilar: Alloh taolo sizlardan amalda haqqoniylik ko'rsatishingizni istaydi. Ya'ni haqqoniylikni amalda izhor etinglar, toki u sizlar bilan birga bo'lsin. Rahim, axloqlar, ezgu amallar qilish, muruvvat ko'rsatish, hamdardlik, xoksorlik va kamtarlikda agar tanqislik bo'lsa, men bilaman va qayta sizlarga bildirib qo'yganmanki, eng birinchi shunday jamoat halokatga uchraydi. Musa alayhissalom davrida uning ummati Alloh taolo farmonlariga bo'ysunmaganda, Musa alayhissalom ular orasida bo'lishiga qaramay, momaqaldiroq bilan halok qilindi. U zot alayhissalom deydilar: sizlar esa nima deb o'ylaysizlar? Sizlar menga bayat qilib qutulasizlarmi? U zot alayhissalom dinni dunyodan ustun tutishda sahobalarni misol keltirib nasihat qilib shunday deydilar: insonda bu holat paydo bo'lishi oson ish emas. Ya'ni dinni dunyodan ustun tutish hamda taqvodor bo'lish. Sahobalar ko'rsatgan namunalar qanaqa edi? Ular Alloh taolo yo'lida jon fido qilishga tayyor bo'ldilar. Alloh taolo yo'lida jon berish uchun tayyor bo'lish vaziyati insonda paydo bo'lishi oson ish emas. Biroq sahobalar ahvoli darak beradiki, ular bu burchga vafo qildilar. Ular Alloh taolo yo'lida jon berish uchun buyurilganda dunyo tomon egilmadilar. Demak, zarur bo'lgan narsa shuki, sizlar dinni dunyodan ustun tutinglar. Men shu kunlarda xutbalarimda sahobalarning tarjimai hollarini bayon etmoqdaman. Nihoyatda ajoyib voqealar bor. Ular qanaqa qurbonliklar qilguvchi kishilar edi, qanday ezgu amallar qilguvchilar edilar, qanchalar taqvoda olg'a qadam tashlaguvchi kishilar edilar, ibodatlarining me'yorlari qanaqa edi. Shuning uchun men aytib bermoqdamanki, ta ularning ibratlari ko'z oldimizga kelsin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ular haqida: sahobalarim yulduzlar kabidir.
kimning orqasidan ergashsangiz ham u sizlarni to'g'ri yo'lga olib boradi. Demak, ular biz uchun go'zal o'rnakdirlar. U zot alayhissalom yana deydilar: esda tutinglar, maqsad muddaosi dunyoga erishish bo'lgan kishi bu jamoatga qo'shilgan bo'lsa, u Alloh taolo nazdida bu jamoatdan emas. Dunyoni tark etgan kishigina Alloh taolo nazdida bu jamoatga qo'shilgan hisoblanadi. U zot alayhissalom buni izohlab shunday deydilar: bu o'y fikr meni halokatga uchratadi deb o'ylamasin. Bu o'y Alloh taolani tanib olish yo'lidan uzoqlashtiradigan o'ydir. Ya'ni agar dunyo tomon borsam men halokatga uchrayman. Alloh taolo faqat uniki bo'lgan kishini hech zoya qilmaydi, balki o'zi unga homiy bo'ladi. Alloh taolo Karim zotdir. Kimda kim uning yo'lida nimani yo'qotsa o'shani topadi. Men rostini aytaman, Alloh taolaning ahkomlariga bo'ysunadigan kishilarni u sevadi va uning farzandlari barakali bo'ladi. Hech qachon shunday bo'lmagan va bo'lmaydi hamki Alloh taolaga haqiqiy bo'ysunadigan kishining avlodlari halokatga uchrasin. Alloh taolani tark etadigan kishilar hamda dunyo tomon egiladigan kishilarning dunyosi barbod bo'ladi. Har bir ishning kaliti Alloh taolo qo'lida borligi rost emasmi? Siz hech bir sud ishida muvaffaqiyatga erishmaysiz. Hech qanday rohat farog'at va farovonlik nasib etmaydi. Mol davlat to'planishi mumkin. Biroq kim biladi, bu mol davlat uning o'limidan so'ng ayoli yoki farzandlariga foyda ko'rsata oladi. Ko'pgina misollar ko'z oldimizda mavjud. O'lgandan so'ng mol davlatlari umuman nobud bo'lib ketadi. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: bu narsalarni o'ylab o'zlaringizda pokiza o'zgarishni paydo qilinglar. Hozirgacha jamoat yoki ahmadiylar maqtaladi. Bunga sabab Alloh taolaning ayblarini bekitishidir. Biroq qandaydir sinov kelganda u insonni yalang'och qilib qo'yadi. U payt qalbdagi kasallik o'z ta'sirini ko'rsatib halok qilib yuboradi. U zot alayhissalom o'z davrlari to'g'risida gapirmoqdalar. U payt taqvo hamda ezgulik me'yori bugungiga nisbatan o'ta balandroq edi. Biroq u zot alayhissalomning qalblarida u payt ham bir dard bor edi. Biz bugun ahvollarimizga qarab holatimiz qanaqaligini tekshira olamiz. Bizning iddaomiz nima va ezgulik me'yorlarimiz qanaqa? Haqiqiy mo'min kim ekanligini izohlab, u zot alayhissalom shunday deydilar: albatta esda tutinglar, Alloh taolo nazdida dinni dunyodan ustun tutadigan kishigina mo'min va bayat qilgan hisoblanadi. U bayat qilganda shu narsaga iqror ham bo'ladi. Agar u dunyo maqsad muddaolarini ustun tutsa, u o'z ahdini buzadi va Alloh taolo nazdida jinoyatchi hisoblanadi. Albatta esda tutinglar, insonning amaldagi holati to'g'ri bo'lmaguncha quruq og'izdan gapirish hech narsa emas. U faqat quruq bema'ni bir gapdir. Qalbga kiradigan va uning amallarini o'z ta'siriga bo'yadigan iymon haqiqiy iymondir. Haqqoniy iymon Abu Bakr hamda boshqa sahobalar rizvanullohi alayhim ajmayinniki edi. Zira ular Alloh taolo yo'lida mol davlat bir yoqda tursin-u jonlarini ham berib qo'ydilar. Undan ham ayamadilar. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: men doim shu narsani o'ylayman va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyukliklari qalbimga qadalib ketadi. U qavm naqadar barakali edi. U zot sallallohu alayhi vasallam ilohiy kuch-quvvatlarining naqadar kuchli ta'siri bor ediki, u qavmni bu darajaga yetkazib qo'ydilar. O'ylanib ko'ringlar, u zot sallallohu alayhi vasallam ularni qayerdan qayerga yetkazib qo'ydilar.
ularning bir paytlar holatlari shunday ediki, barcha man etilgan narsalar ular uchun ona sutidek edi. O'g'rilik, sharobxo'rlik, zino, fisq-u fujur, qisqasi har bir gunoh ularda mavjud edi. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yaqinlik, fayz, barakasi va tarbiyasi shunday ta'sir o'tkazdiki, ularning ahvollarida naqadar ajoyib o'zgarish yuz berdi. Hattoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham Alloh Alloh fi ashabi deb guvohlik berdilar. Go'yo insonning to'nini yechib Alloh taolaning ko'zgusi bo'lib qoldilar va ularning ahvollari farishtalar kabi bo'ldi. Farishtalar yafaluna ma yumarun, ularga nima deb buyurilsa o'shani bajaradi degan oyatga muvofiqdirlar. Sahobalar ham xuddi shunday ahvolga tushgan edilar. Ularning qalbidagi iddaolari va nafsoniy his-tuyg'ulari umuman uzoqlashgan edi. Bayat qilgandan so'ng berahmadi qanaqa bo'lishi kerak? Uning aloqasi jamoat bilan qanday mustahkam bo'lishi kerak? U zot alayhissalom davrida u zot alayhissalom bilan va u zot alayhissalomdan so'ng xilofat bilan qanday bog'lanib turish kerak, toki u doimo sizlar bilan birga bo'lsin. Bu haqda u zot alayhissalom davom etib deydilar: qaysi bir shoxning daraxti bilan aloqasi bo'lmasa, u nihoyat qurib tushib ketadi. Kimda kim tirik iymonga ega bo'lsa, u dunyoga parvo qilmaydi. Dunyo baribir topiladi. Dinni dunyodan ustun tutguvchi kishi muborakdir. Biroq dunyoni dindan ustun tutguvchi kishi bir o'lik kabidir. U hech qachon haqiqiy nusratning yuzini ko'rmaydi. Bu bayt dinni dunyodan ustun tutganda va u bo'yicha rivoylanishga harakat qilganda foyda bera oladi. Bayt bugun ekilgan bir urug'dir. Endi agar biror dehqon urug'ni yerga ekish bilan kifoyalansa va hosilni yig'ish uchun zarur bo'lgan narsalarni bajarmasa, na yerni tuzatsa, na uni sug'orsa, na gohi-gohida azotlarni sepsa va na uni muhofaza qilsa, bunday dehqon hosilni yig'ishga umid qila oladimi? Bu hudud ham qishloq xo'jaligi hududidir. Bu yerga muhojir bo'lib yoki boshpana so'rab, bu yerga yangi kelgan ko'p kishilar qishloqlardan kelganlar. Ular ham bilishadi, agar urug' ekkandan so'ng yaxshilab parvarish qilinmasa, u hosil bermaydi. Bu yerga kelganlarga ham bunga iqtibosdan aytib qo'yay. Alloh taolo shu yerda ahvollaringizni yaxshilashtirgan. Sizlar diniy erkinlik bilan ibodat haqqini ado eta olasizlar. Erkinlik bilan o'z diningizni namoyish qila olasizlar. Shuning uchun Pokistondan kelgan ahmadiylar uchun shartki, dinni dunyodan ustun tutishga jon jahdi bilan harakat qilsinlar. Alloh taolaning ahkomlariga amal qilish uchun o'zlarining barcha kuchlarini ishga solsinlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: kim o'z bog'iga yoki ekinzoriga yaxshi qaramasa, uning ekinzori barbod va payhon bo'lishi turgan gap. Kim to'liqlayin dehqonchilik qilsa, uning ekinzori omon qoladi. Demak, sizlar ham bir turdagi bir urug'ni bugun ekkansizlar. U zot alayhissalom o'z oldilaridagi o'tirganlarga bu narsani tushuntirmoqdalar. Bugun esa bu so'zlar bizga taalluqlidir. Biz ham Ahmadiyatni qabul qilib urug' ekdik. Kimning taqdirida nima borligini faqat Alloh taolo biladi. Biroq bu urug'ni muhofaza qilgan kishi baxtlidir va o'zi rivojlanish uchun duo qilib tursin. Masalan, namozlarda o'zgarish bo'lishi kerak. Namozlarga o'zgacha e'tibor qaratilishi kerak. Masjidlarni qurganimizgina kifoya qilmaydi. Balki ularning haqlarini ado etishga harakat qilish lozim. Hazrat Masih Maud alayhissalom jamoatga bir o'ta muhim nasihat qilganlar. Uni men hozir taqdim etaman.
u zot alayhissalom shunday deydilar: bugungi davr nihoyatda buzilib ketmoqda. Turli tomon shirk, bidat va boshqa kamchiliklar yuzaga chiqqan. Bayt paytida dinni dunyodan ustun tutaman deb qilinadigan ahad Alloh taolo oldida qilinadigan ahaddir. Endi sizlar o'limga qadar bunga qoyim bo'lib turishingiz kerak. Aks holda bayt qilmadingiz deb tushunib oling. Agar qoyim bo'lib tursangiz, Alloh taolo dinda ham, dunyoda ham barakot aytadi. Alloh taolaning roziligiga muvofiq mukammal taqvodor bo'linglar. Davr nihoyatda nozik. Alloh taolaning qahri namoyon bo'lmoqda. Kimda kim o'zini Alloh taolaning roziligiga muvofiqlashtirib olsa, u o'z joni va avlodiga rahm qiladi. U zot alayhissalom davom etib deydilar: bir inson ovqatlanadi, ehtiyojiga muvofiq miqdorda yemasa, ochligi yo'qolmaydi. Huzur alayhissalom Alloh taolo g'azabi va qahri to'g'risida gapirmoqdalar. Biz statistik ma'lumotlarga qarasak, dunyoda qancha zilzila, to'fon va ofatlar o'tgan 100 yilda ro'y bergan bo'lsa, ilgari o'shanday ro'y bermagan. Bu yerda ham to'fonlar bo'lib turadi, yomg'irlar ham ko'p yog'moqda. Har safar 500 yil ichida bunday bo'lmagan, yoki 100 yil ichida bunday bo'lmagan, yoki 10 yilliklar ichida buning misoli uchramaydi deya aytib qo'yiladi. Bu o'zi nima bo'lmoqda? Buni tushunish kerak. Dunyoparast kishilar esa ular tushunmaydilar. Biroq biz tushunishimiz lozim. Bu Alloh taolaning norozilik belgilaridir. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu narsalardan ochiq-oydin ogohlantirganlar. Biz o'zimizni tuzatishga harakat qilishimiz lozim. Yana dunyoga ham bu ofat musibatlar mayda ofatlar emas. Bular haqida 100 yil oldin bashoratlar berilgan. Bulardan saqlanishning faqat bitta yo'li shuki, inson Alloh taolo tomon qaytsin deb ogohlantirishimiz kerak. Agar hozir ham ular uyg'onmasa, unda saqlanish amri maholdir. Shuningdek, insonning o'zi uchun qiyinchiliklarni yaratib olgan. Janglarni boshlamoqda, bir-biriga zulm qilmoqda. Zulmlar o'z cho'kkisiga yetganda natijasi xuddi shunday chiqadi. Alloh taolo nazdida zulmlar cho'kkisiga yetganda biz qarab turibmiz, avj olgan, biroq Alloh taolo muhlat bermoqda. Biroq baribir oxir oqibat Alloh taolo zulm qilguvchi qavmlarni halok qilib yuboradi. U payt Hazrat Masih Maud alayhissalom o'zlarining bir baytida tilga olgan kishilargina omon qoladi. U bayt quyidagichadir: har tomonlama alovdir, biroq bu alovdan Alloh taolani yaxshi ko'radigan kishilargina qutqariladi. Demak, bunga ko'proq e'tibor qaratish kerak. Biz o'zimizni ham, dunyoni ham saqlashga harakat qilishimiz lozim. Alloh taolo qanday qilib bizga topila oladi deb butun kuch-quvvatimizni ishlatishimiz kerak. U zot alayhissalom deydilar: inson ovqatlanadi, u o'z qornini to'yg'azmaguncha ochligi barham topmaydi. Agar u nonning bir kichik bo'lagini yeb olsa, ochlikdan najot topadimi? Aslo hech ham. Agar u bir tomchi suvni o'z og'ziga tomchib olsa, bu tomchi uni hech ham qondira olmaydi. Balki bunga qaramay u halok bo'ladi. Shuning uchun u jonini saqlash uchun imkoni boricha tirik qolish uchun yemaguncha va ichmaguncha saqlana olmaydi. Ya'ni tirik qolish uchun bir maxsus miqdorda yegulik yoki suvni ichmasa, u omon qolmaydi. Insonning dindorligi ahvoli ham xuddi shunday. Uning dindorligi to'yish darajasiga yetmaguncha saqlana olmaydi. Ya'ni ochlik hamda chanqoqlik barham topguncha non va suvni yeb ichib turganingizdek, dindorlik, taqvo va Alloh taolaning buyruqlariga itoatni ana shu darajaga olib borish lozim. Agar bir qism shaytonniki bo'lsa va bir qism Alloh taolaniki bo'lsa,
unda Allah Taala sheriklikni yoqtirmaydi. Bu tizim shuning uchun borki, inson Allah Taala tomon kelsin, garchi Allah Taala tomon kelish o'ta qiyindir va u bir turdagi o'limdir. Biroq oxir oqibat hayot ham undadir. Kimda kim o'z ichidan shayton qismini olib tashlasa, u muborak insondir. Uning barakasi uyiga, nafsiga, shahriga va barcha joylariga yetib boradi. Agar uning qismi oz bo'lsa, baraka topilmaydi. Baytga iqror bo'lish amalda bo'lmasa, bayt hech narsa emas. Sizlar bir kishi oldida og'izdan ko'p gapirsangiz, biroq amalda hech narsa bo'lmasa, u xursand bo'lmaydi. U barcha oriyatli kishilardan ko'proq oriyatlidir. Shunday bo'lishi mumkinmi? Sizlar unga itoat etib, ikkinchi tomondan uning dushmanlariga ham itoat etsangiz, bu munofiqlikdir. Inson bu ishda hech kimni inobatga olmasin. O'lgunga qadar dinni dunyodan ustun tutish ahdiga qoyim bo'lib tursin. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydi: yomonlik ikkiga bo'linadi. Birinchisi Alloh taolaga shirk keltirish, uning buyukligini inobatga olmaslik, uning ibodati hamda itoatida yalqovlik qilish. Ikkinchisi uning bandalariga rahm shafqat qilmaslik va ularning haq-huquqlarini ado etmaslikdir. Endi sizlar har ikkala turdagi yomonlikni qilmanglar. Alloh taolaga bo'ysunib turinglar. Sizlar bayatda qilgan ahdingizga qoyim bo'lib turinglar. Alloh taolo bandalariga aziyat yetkazmanglar. Qur'oni Karimni nihoyatda sinchikovlik bilan o'qib, unga amal qilinglar. Har qanday masxaralash, nojo'ya gaplar va mushrikona davralardan saqlaninglar. 5 mahal namozni ado etinglar. Qisqasi, Alloh taolaning hech bir buyrug'ini rad etmanglar. Tanangizni ham toza tutinglar. Qalbingizni keraksiz gina-kudurat, hasadgo'ylikdan pok tutinglar. Alloh taolo sizlardan bu narsani xohlaydi. Alloh taolo bizga bayt haqqini ado etayotib, o'zimizda pokiza o'zgarishlarni qilishga imkoniyat bersin. Dunyoda yashab turib, dinni dunyodan ustun tutish ahdini oshirguvchi bo'laylik. U zot alayhissalomning nasihatlariga amal qilguvchi bo'laylik. Bayt shartlaridan 10-shart ma'ruf ishlarda itoat etishning haqiqiy mohiyatini tushunib, itoatning yuqori darajasiga yetguvchi bo'laylik. Toki Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomga va'da qilgan fazl marhamatlarga varis bo'laylik. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.